o'zbekiston <imitation> respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyevga o'zbekiston respublikasi prezidenti administratsiyasi rahbari sardor umrzoqovga o'zbekiston respublikasining bosh prokurori nigbatullo Yeldoshovga xorazm viloyati tuproqqal'a tumani Pitna qishlog'i saidlar mahallasi serquyosh ko'chasi 56 uyda yashovchi saparov ergash tomonidan ikkinchi marotaba video murojaat ushbu video murojaatlarimizni nazoratga olib amaliy yordam berishingizni so'rab qolamiz o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasida davlat fuqarolarining huquq va erkinliklarini amalga oshirishning kafili deb belgilab qo'yilgan binobarin konstitutsiya demokratik va inson huquqlariga oid quyidagi muhim qoidalarni ham mustahkamlangan hammaga va har kimga inson huquqlari hamda erkinliklarning teng va barobarligi belgilangan bo'lsa-da, bizning xorazm viloyati hokimligida bosh qavmimiz bilan belgilab berilgan qonunlarimizga rioya etilmay kelmoqda xorazm viloyat prokuraturasi tomonidan ikki ming yigirma birinchi yil o'n beshinchi yanvar kunidagi protesti hamda ikki ming yigirma birinchi o'n beshinchi yanvar kundagi protest ijrosi viloyat hokimligi tomonidan bajarilmay kelmoqda quyidagi nomlar ko'rsatamiz ismoiljon ibragimov fermer xo'jaligi sharifa sauddullo fermer xo'jaligi fitna qizilqum fermer xo'jaligi gulshoda gulchehra go'zal fermer xo'jaliklari bu fermer xo'jaliklari yer ajratish to'g'risidagi hokim qarorlari viloyat prokuraturasi tomonidan noqonuniy deb hokimlikka 2021 yil 18 avgust kundagi viloyat prokuraturasining xati protestlar kiritilib yuqorida nomlangan ko'rsatilgan fermer xo'jaliklari yer maydonlarining davlat zaxirasiga qaytarish belgilangan bo'lsa-da, xorazm viloyati hokimligi tomonidan qonun talablari bajarilmaganligi sababli hozirgi kunda ham bu fermer xo'jaliklari noqonuniy ravishda yer maydonini egallab noqonuniy ravishda fermer xo'jalik yuritmoqdalar qonunlar amalda bajarilmaganligidan ruhlanib faxrlangan 4 ta fermer xo'jalik rahbarlari fermer xo'jalik ekin yerlarida muhtaram prezidentimizning 2022 yil 21 fevral kundagi yer uchastkalaridan foydalanishda davlat nazorati samaradorligini oshirish to'g'risida farmon va qarorlarni minsimay noqonuniy qurilish ishlar qilib kelmoqda bu borada to'rtta fermer xo'jalik rahbarlariga bir qancha yozma ogohlantirish xatlari tuman hokimligiga 2 yillar davomida taqdimnomalar berilsa-da, tuproq qal'a tumani adliya bo'limi tomonidan noqonuniy qurilishlar to'g'risida noqonuniyligini ko'rsatib xulosalar berilsa-da, qonun ijrosi hokimlar tomonidan ijro ta'minlamay kelmoqda xorazm viloyat prokuraturasi protesti fermer xo'jalik rahbarlariga berilgan ogohlantirish xatlari xorazm viloyati kadastr agentligi taqdimnomalari tuproq qal'a tumani adliya boshqarmasi xulosalari taqdim qilinadi muhtaram prezidentimiz shavkat miromonovich mirziyoyev bizlarning fermer xo'jaligimiz qonuniy yer maydonlari qaytarib berilmasa yuqorida nomlari ko'rsatilgan to'rt fermer xo'jaliklarning yer maydonlari noqonuniyliklari aniqlangan bo'lsada qonun ustuvorligi va qonunning ijrosi ta'minlanmay kelmoqda qonuniy bo'lgan fermer xo'jaligimiz yer maydonlari viloyat hokimi tomonidan berilmasa noqonuniy fermer xo'jaliklari yer maydonlari davlat zaxirasiga qaytarilmasa xorazm viloyatida qachon adolat qaror topadi nega xorazm viloyatida noqonuniy holatlar qo'llab quvvatlanmoqda bu noqonuniy 4 ta fermer xo'jalik rahbarlarini kim qo'llab quvvatlamoqda bu fermer xo'jalik rahbarlarining ildizi qayerdan suv ichmoqda nega qonun bularga o'z kuchini ko'rsatmaydi qonun har kimga har xil qo'llaniladimi muhtaram prezidentimiz shavkat miromonovich mirziyoyev yuqoridagini bayon qilgan holatlarim bo'yicha qonun ustuvorligini ta'minlab nazorat o'rnatgan holda xorazm viloyatida adolat o'rnatib berishingizni so'rab qolamiz